Namangan viloyatida O'zbekiston Respublikasi gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiyasi tashabbusi bilan O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, ijtimoiy fikr jamoatchilik markazi hamkorligida Nafosat 2020 festivali bo'lib o'tdi. Festival doirasida tashkil etilgan tadbirlar navbatdagi lavhamiz mavzusi. Namangan shahridagi Shodiyona tantanalar majmuasida yosh dizaynerlar, xotin-qizlar, hunarmandlar tomonidan yaratilgan milliy liboslar ko'rgazmasi tashkil etildi. Ularga boqib, ishtirokchilarning izlanuvchanligi, o'ziga xos milliy liboslar yaratishdagi ijodkorligiga guvoh bo'lasiz. Yoshlarning o'z oldiga qo'ygan maqsadlari yo'lidagi intilishlari har qancha tahsinga loyiqdir. Festivalning ochilish marosimida yangilanayotgan davrda mamlakatimizda xotin-qizlarga berilayotgan e'tibor, jamiyatda ularning mavqeini yanada oshirish, yurtimizda kechayotgan islohotlarda faol ishtirokini ta'minlash davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishlaridan biri ekanligi ta'kidlandi. Darhaqiqat ijtimoiy hayotda ularning o'rni va roli ortib borayotgan sari xotin-qizlar o'rtasida milliy va zamonaviy ruhdagi mentalitetimizga mos kiyimlar andozasini muntazam ravishda targ'ib etib borishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Festival doirasida yosh dizaynerlar tanlovi ham tashkil etildi. Shuningdek, yoshlar modasi, an'analar va zamonaviy yo'nalishlar mavzularida aholi va yoshlar, xotin-qizlar o'rtasida so'rovnomalar o'tkazildi. Nafosat festivali nafaqat milliy yo'nalishda, balki soha egalari bo'lmuş ayollarimizni O'zbekistonda kiyinish madaniyatlariga tavsiyalarini ishlab chiqadi. Yuqorida aytib o'tilgandek, mana shu O'zbekistonning o'ziga xos brendi, bizni milliy matolarimizni o'sha chet davlatlarda, xorijda targ'ib qilib, o'ziga xos bo'lgan milliy yo'nalishni zamonaviy tus olgan holatlarni, yangi andozalarni yaratishdan iborat. Festival doirasida xorijlik va o'zbekistonlik dizaynerlar, yoshlar va soha mutaxassislari ishtirokida matbuot anjumani, yosh dizaynerlar uchun master-klasslar ham o'tkazildi. Ularning eng mahoratlilariga tashkilotchilarning sovg'alari topshirildi.